O'zbekistonda bugungi kunda 199 nafar ayol sudya faoliyat yuritayotgan bo'lsa, ularning 26 nafari rahbar sudyalik lavozimida ishlamoqda. Sud tizimida ayollarning o'rnini yanada oshirish maqsadida poytaxtimizda ayol sudyalarning odil sudlovni ta'minlashdagi hissasi mavzuidagi xalqaro konferensiya bo'lib o'tdi. Mazkur tadbir 10 mart xalqaro ayol sudyalar kuni munosabati bilan tashkil etildi. Ta'kidlanganidek, bugungi kunda sud tizimida faoliyat yuritayotgan ayol sudyalar ham jamiyatda qonun ustuvorligi va adolat barqarorligini ta'minlashga munosib hissa qo'shmoqda. Sud tizimida ayollar hissasini oshirish nafaqat xotin-qizlar huquqlarini himoya qilishda, balki qonun ustuvorligini mustahkamlash, gender tengligini ta'minlash uchun ham zarurligi qayd etildi. BMT Bosh Assambleyasining 2021-yil 28 apreldagi rezolyutsiyasi bilan 10 mart xalqaro ayol sudyalar kuni deb e'lon qilingan. Shundan beri bu bayram har yili nishonlanib kelinadi. Kelayotgan bayram bilan barcha ayol sudyalarni tabriklayman. O'zbekistonda 190 dan ortiq ayol sudyalar borligi yaxshi, lekin bu raqamlarni yanada ko'paytirish ustida ish olib borilsa yaxshi bo'ladi. Chunki ayol sudyalar borligi xalqning sudga bo'lgan ishonchini ortishiga yordam beradi. Bu sohada USAID'ning qilayotgan ishlariga to'xtalsak, o'tgan yillar davomida joylarda treninglar o'tkazildi. Treningda birinchi navbatda ayol sudyalarning imkoniyatlari, huquqlari ta'minlanishiga, ikkinchidan gender tenglikni ta'minlash va boshqa zaif qatlam vakillari huquqlarini himoya qilishga e'tibor qaratilgan. Xorijdan tashrif buyurgan ayol sudyalar o'z davlatlari tajribasidan kelib chiqib, gender tengligiga oid muammolar va yutuqlar bilan o'rtoqlashdilar. Gruziyada ayol sudyalar erkaklarga qaraganda juda ko'p. Sababi muammoli hududlar bor, ayniqsa ayol va qizlar huquqlari masalasi bo'yicha. Shuningdek, Gruziyada ayol sudyalar assotsiatsiyasi mavjud. U 4 yildan beri faoliyat yuritib keladi. Bu kabi tadbirlar ham xalqaro tashkilotlar hamkorligida doimo o'tkazilib turadi. Gruziyada ham gender tenglik bo'yicha katta o'sish kuzatilmoqda. Anjuman doirasida sudyalar oliy kengashi tomonidan sud tizimida yuksak obro'-e'tibor qozongan, jamiyatda odil sudlovga bo'lgan ishonchini mustahkamlash va yosh sudya kadrlarini yetishtirishga o'zining munosib hissasini qo'shgan bir nafar ayol sudyaga sud faxriysi ko'krak nishoni va yana bir nafar ayol sudyaga esdalik sovg'alari topshirildi. Shuningdek, odil sudlovni amalga oshirishdagi samarali mehnati uchun 10 nafar ayol sudyaga oliy sudning faxriy yorlig'i va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Mening kamtarona xizmatlarim shu rahbariyatimiz tomonidan taqdirlangan ekan. Men juda ham xursandman. Rahbariyatga men o'zimda minnatdorchiligimni bildiraman. Sud tizimida 1983-yildan beri xizmat faoliyat yuritib kelyapman. 40 yildan oshdi. Sudya sifatida qariyb 12 yil bo'ldi ishlab kelyapman. Bundan keyin ham shu butun kuch-g'ayratimni shu adolatni ta'minlashga bag'ishlayman.